9 yoshli bola olamdan o'tib qolibdi. G'assol mayitni hattoki peshin vaqtigacha ham yuvib kafanlolmabdi. Janozaga yig'ilgan ko'pgina odamlar bu holatdan sarosimaga tushibdi, xavotir olishibdi-da. G'assol bir amallab ancha vaqtdan keyin mayitni yuvib kafanlabdi va odamlarning oldiga chiqibdi. Odamlar g'assoldan nimaga uzoq vaqt qolib ketganini sababini so'rashdi. Shunda g'assol har gal mayitni yuvib kafanlashga tayyorlagan paytimda bolani og'zidan qon kelaverdi. Shu sababdan men uzoq vaqt qolib ketdim deb javob berdi. Janozaga yig'ilgan odamlarning ko'pchiligi bu holatdan qo'rqibdi. Sababini izlay boshlabdi. Nimaga bunday bo'lganini sababini izlay boshlabdi. Keyinchalik bilishsaki, o'sha bolachani onasi bola bir xato ish qilib qo'ysa, onasini aytganini qilmasa, shovqin qilsa, bolasini og'zingdan qoning kelsin deb so'kar ekan. Endi men bu bilan nima demoqchiman? Bu video farzand o'stirayotgan har bitta onaga tegishlida. Otalarga tegishli emas, onalarga tegishli. Nimagaki ko'pgina onalar farzandini jahl ustida bilmasdan shunaqangi qarg'ab qo'yadi, shunaqangi so'kib qo'yadi-da. Og'zingdan qoning kelsin. O'lganing yaxshi edi. Senday farzandni boridan yo'g'i yaxshi edi. O'lmading ham qutulmadim ham deb qarg'aydi. Otalar bunaqangi qarg'amaydi. Ko'pchilik onalar bilmasdan jahl ustida g'azabda qarg'ab qo'yadi. Farzandingizni kim bo'lishi sizni tilingizdan chiqayotgan gapga ham juda ko'p bog'liqda. O'shaning uchun tilingizga ehtiyot bo'ling. Farishta yomon gapga ham, yaxshi gapga ham amin deydi-da. Bitta ayol bor ekan, farzandi juda ham sho'x ekan. Juda ham shu onasini aytganini qilmas ekan, gapiga kirmas ekanda. Onasi har doim masjidga imom bo'gir" deb so'kar ekan, baqirar ekan, gapirar ekan. Oradan yillar o'tibdi, vaqtlar o'tibdi. O'sha onasini aytganini qilmaydigan yigit, onasini gapiga kirmaydigan yigit, onasini ko'p qiynaydigan yigit o'sha masjidga imom bo'lgan ekanda. O'shaning uchun so'kayotganda, bolaga gapirayotganda, bolaga baqirayotganda ehtiyot bo'lish kerak. Tilga e'tiborli bo'lish kerak. Til suyagi yo'q-da, lekin suyaklarni sindirishga qodir. O'shaning uchun tilim bor ekan deb har qanday so'zni gapirmanglar, bolalarga baqirmanglar. U hali bola. U aqli yetmaydi, nima qilayotganini bilmaydi. O'sha narsaga e'tiborli bo'linglar. Assalomu alaykum, tafakkur qilinglar. Hammaga o'rnak bo'lsin.